30 mart mana bugun Qurbon sayil bayrami tadbiri bilan qovurlik qilyapman. Hash to'yi birdan mana bu yerda samovarcha ham bor mana. Samovar qaynatibdi. Mana tadbirlar, moshinlar, mehmonlar kelishni boshladi. Mana yoqda mehmonlar bor mana. Mana guruch ham soldik. Oshga. Kecha aytdim sizga samovar to'ldirib qo'ying deb. Ha, qaynatib qo'ying. Mana osh damladik. Mana osh pishdi. Osh suzishga jarayon boshladik mana. Mana. Go'sht kimga kerak bo'lsa, mana. Olib kelinglar ko'cha. Bu boshqa.